7 qism. Ikromjon barcha masalalarda o'z oilasiga yordam berardi. Oilasi uni donishmand va butun avlod hayotini o'zgartirish uchun dunyoga kelgan deb hisoblardi. Pullarning qonuniyatini o'rganib olgan Ikromjon muhtojlarga ham yordam qo'lini cho'zgandi. Har doim Asilbek Makka safarga ketishdan bir kun avval aytib bergan hikoyasini yodida saqlar edi. Asilbekning 8-chi hikoyasi. Olis Xitoy davlatida shoh mehmonlarni qabul qilish uchun yangi saroy qurdiribdi. Bu saroy xonalaridan biri aylanasiga katta oynalar bilan bezatilgani unga go'zallik baxsh etar ekan. Ilk mehmonlar kelishdan bir kun oldin bu xonaga bir kuchuk kirib qolibdi. U ko'zgi orqali o'ziga o'xshash minglab kuchuklarni ko'rib hayron bo'libdi. Ular shundoqqina yonida, ortida, oldida, hatto tepasida ham turar ekan. Hamma yerda. U o'zini himoya qilish maqsadida tishlarini ko'rsatibdi. Atrofidagi barcha kuchuklar ham tishlarini ko'rsatibdi. U irillabdi. Ular ham javoban irillabdilar. Kuchuk u yoqdan bu yoqqa akillab va irillab yugura boshlabdi. Dushmanlari ham shu tarzda javob beribdilar. Qarama-qarshilik tuni bilan davom etibdi. Ertalab xizmatkorlar saroy eshiklarini ochganlarida ana shu katta oynalar bilan bezatilgan xonada kuchukni o'lik holida topibdilar. U bilan hech kim urushmagan, chunki saroyda undan boshqa jonzot bo'lmagan. U urusha boshlaganida oynalardagi akslari ham jangga kirishgan. U o'z akslari bilan bo'lgan jangda halok bo'lgan. Atrofimizdagi olam bizga har bir harakatimiz uchun to'la-to'kis tovon to'laydi, o'g'lim, degan edi Asilbek. O'zing uchun ana shu haqiqatni kashf qil. O'shanda butun hayot muvozanati qonunlarini tushunasan. Kim nima qilsa, shu qaytadi. Oradan 2 yilga yaqin vaqt o'tdi. Ikromjon ishlari bilan bo'lib, bu fursatning qanday o'tganini ham bilmadi. Endi uning bilimlariga ancha katta tajriba ham qo'shilgan edi. Asilbek shu yerda bo'lgan vaqtlarda u barcha masalalar bo'yicha huzurga maslahatga borar. O'zi qaror qabul qilishiga yuragi dov bermasdi. Endi ustoz uzoqlarda bo'lganida yonida maslahat soladigan boshqa inson yo'qligi bois barcha qarorlarni o'zi qabul qilishga majbur edi. Ba'zida unga Asilbek atayin uni pishitish maqsadida ana shu uzoq safarga otlangandek tuyulardi. Axir u vaqti-vaqti bilan Ikromjon, olgan bilimlaringni amalga qo'llashni yanada yaxshiroq o'rganishing kerak, deb bejiz aytmas edi-da. Og'ir bo'lsa ham Ikromjon taqdiridan behad mamnun edi. Asilbekning qaytishi uning uchun kutilmagan hodisa bo'ldi.